mehrining o'rnida boshqa g'ururli qiz bo'lganida o'la qolsa bunday qilmagan bo'lardi. Nozima kechki taomni ukalari bilan tanovul qilib, endigina idish tovoqlarni yuvib bo'lgan ham ediki, tushkun kayfiyatda onasi ishdan qaytdi. Qiz taqqillagan darvoza eshigini ocharkan, bo'lgan gapdan bexabar onasiga tikilib turardi. Oyi, namuncha kech qolib ketdingiz. Maktabda shoshilinch petsovet bo'ldi. Seni noma'qul yo'lga boshlab, mehrining ustidan kulganim va o'qituvchi nomiga dog' tushirganim uchun menga xayrsan e'lon qilishdi. Indamay turaverdingizmi? Axir siz bu gaplardan bexabar edingiz-ku. Mevali daraxtga tosh otilaverarkan. Qolaversa, to rahbarlik lavozimidan tushirmagunlaricha bu shuhratparastlar tinchimaydiganga o'xshaydilar. Axir bu tuhmat-ku. Na iloj. Nazira opa rahbar o'rinbosari lavozimiga ko'tarilgach, erta-yu kech maktabda ushlanib qoladigan bo'ldi. U darslarini o'tib bo'lgach, qolgan vaqtlari maktabning jamoat va xo'jalik ishlari bilan band bo'lardi. Nazira opa maktabda zo'r shijoat bilan ishlab, tadbirkorlik ishlarini ham yig'ishtirib qo'yishga majbur bo'ldi. U gohida chala yotgan imoratiga qarab, iqtisod masalasini o'ylar ekan, rahbarlikdan ketkisi kelardi. Ammo u o'zi bilan uchakishib yurgan hamkasblarga qasdma-qasd jon fido qilib ishlardi. To'g'rirog'i, lavozim talashib unga qarshi urush boshlaganlarga yutqazishni istamasdi. Shu alfozda kunlar, yillar o'tdi. Ona ro'zg'orini tebratib bir kunini ko'rish bilan undan ortganini jamg'arma kassasida saqlab to'g'ri qilgan ekan. Jamg'armasi ancha bo'lib qolgach, hafsala qilib usta gaplashdi-da, imorati tomini yopib, tunukasini qoqtirib oldi. Hozir imorati g'amida yugurmagani uchun avvalgiday pul tushumlari yo'q edi-yu, lekin joni biroz halovat topgandi. Shunda u maktab ta'tillarida tirikchilik qilish ishlarini rejalashtirishga tushdi. Ayol ba'zan orzu-havas bilan yashayotgan ayollar davrasiga qo'shilib qolarkan, ish orasida bo'yi yetayotgan qizlariga, orzu qilgan kelinlariga atab ulbul xarid qila boshladi. Yaxshi niyat bilan sep yig'ish o'zbek onalariga xos fazilat. Hali imoratini bitirib, unga ko'chib kirmagan bo'lsa-da, sep olayotgan ayollarga havas qilib narsa sotib olardi. Duxoba deysizmi? Uchrab qolganida metr-metr shoxi tovarlar, yana kimningdir maslahati bilan chiy duxoba tonlar yig'di. Asl buyumlar faqat peshtaxta ostidan tanish-bilishlarga sotiladigan kunlarda ko'ziga chiroyli ko'ringanlarni qarz havola qilib bo'lsa-da sotib olaverdi. Tirikchilik deb doim ko'chada bo'laman. Bolalarim ko'pincha uyda yolg'iz qolishadi. Opa, orzu havasimga deb olgan mana shu omonatlarim siznikida tura tursin. Yaxshi niyat bilan bolalarimga atab sotib oldim. O'zimning uyimda qo'yarga na taxmonim, solarga na bir sandig'im bor. Mayli singiljon berib keta qol. Ular oshnon so'ramasa, bir burchakka qo'yarman. Xudo xohlasa to'y boshlaganimda olaman. Xudo hammamizni shu kunlarga yetkazsin. Opa, onam qarib qoldilar. Men uyda ayol, ko'chada erkakman. Tirikchilik ortidan yurib, bordi-keldidan ham chiqib qoldim. Siz, Arofat opam ketma-ket to'y qilib, ancha tajribangiz oshib qolgan. Mening to'ylarimda o'zingiz turib berasizlar. Yig'inlarimga bosh bo'lib, yo'l-yo'riq ko'rsatib, kamp ko'stini to'ldirib berasizlar-a? Ko'ngling to'q bo'lsin. To'y qilsang bir chekkada qarab turmasmiz. Birovning dardi kech kirib erta chiqarkan. Vaqti kelib to'y taraddudiga tushgan singil, yal-yal yonayotgan duxobalar o'rniga jamoshovga tushgan, paxtasi bo'rsillab turgan tonlar o'rniga kimyoviy yo'l bilan tozalanib kirishgan, oxori to'kilgan tonlarni qo'lga olishini bilmasdi. Qizlarini turmushga chiqarayotganida, "Sening qizing bo'y yetguncha olib beraman." degan opa aytganda turmasligini singil xayoliga ham keltirmagandi. Jigarlarining to'ylarida tovonining bir burchini ko'tarar ekan, ertaga qaytib keladi deb umid qilganida adashgan ekan. Xosiyat buvi Nozimaning to'yi kezida katta qizi voqeasidan xabar topib, haqiqatdan ko'z yumib keta olmadi.
omonatga xiyonat qilgan katta qizining qilmishidan norozi bo'lib arazladi. Qazosi yetgan kezlarda ham arazi tarqamadi. Yig'lab didiyo qilib, katta qizini munofiqlikda aybladi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, munofiqning 3 ta alomati bor. Omonatga xiyonat qilgaydir, so'zlasa yolg'on so'zlagaydir, shartnoma tuzsa shartida turmagaydir. Qizlarini bekam ko'z uzatib, dabdabali to'ylar qilgan xola, jiyanlarining omonatiga qilgan xiyonati qancha pichinglarga, ko'ngilsizliklarga sababchi bo'lganini bilarmikin? Qizlariga seplar olayotganida, moddiy tomondan yordam berolmasa-da, maslahat berish, qaynonasiz yashayotgan singillarga yo'l yo'riq ko'rsatish, opalarning burchi ekanligini ikki xola bilarmikin? Bu ish hech qayerda qayd etilmagan bo'lsa ham, vijdon amri, qalb istagi, qondoshlik talabi hisoblanadi. Nozimaning ikki xolasini ko'rgan odam borki, farishtali ayol ekan deydi. Haqiqatan ham shunday. Oqsariqdan kelgan chehralariga, boshlaridan tushmaydigan turli tuman nafis ro'mollar juda yarashadi. Tashlab qo'ysa, topog'ini upadigan ikki o'rim sochlarini ko'pchilik ko'rmagan ham. Pardoz nimaligini bilmagan oppoqqina, dumaloq yuzlardagi qosh ko'zlar surma surtganday qora. Qayin bo'yinlar izmida erlarga itoatda bo'lgan xolalar, 5 tadan farzandlarning tarbiyasi, kirchiri, uy yumushlaridan ortib, hadlari sig'ib biror joyga besoroq bormagan. Erlari yuqori lavozimda ishlaydigan 2 opa, o'ziga to'q oilaning bekasi. Xotinlarning vaqti yaxshi erda ekanligi oddiy haqiqat. Huda andalar ko'rib, haj safarlariga borib kelgan xolalar, bir ayolga kerakli vaqtning hammasiga erishganlar desam xato bo'lmaydi. Faqatgina kenja singilga bunday baxt nasib etmadi. Puling bo'lsa qarz qilib tur. Nozima bugun dabdurustdan tashrif buyurgan xolasining maqsadini anglab tashqariga chiqdi. Opa, ahvolimni ko'rib turibsiz-ku. Imoratga usta solganman. Uyning pollarini qoqishyapti. Bu yoqda eshikrom uchun buyurtma berganman. Erta indin bitib qolsa haqqini berishim kerak. Hali ishini tugallab bo'lmagan ustalar ham pul so'rab xola jonimga qo'yishmayapti. Bir ishim 2 bo'lgani yomon bo'ldi. Yo'lakning devorini ko'targan usta g'ishtni noto'g'ri tergan ekan qiyshayib ketdi. O'ziga boshqatdan to'g'rilatib olarman desam tutqich bermayapti. Aksiga olib uy joyini bilmayman. Agar uyimda erkak bo'lganida yo akammi, ukalarimdan birortasi o'zidan ortib ustalarga bosh bo'lib qilayotgan ishlarini nazorat qilib turganida bunday bo'lmasdi. Boshqa usta gaplashib, devorni buzib qaytadan ko'tartirdim. Ko'rib turibsiz, qancha pul bo'lsa o'zimdan ortmaydi. Imorat solish oson ish emas ekan. Imoratimni bo'yoqdan chiqarib, ichiga kirib olishga sarmoya topa olmayapman. Singil jon juda zarur bo'lib qoldi-da. Pochchanga aytmay qizlarga deb bir narsa xarid qilgandim. Bugun erta pulini to'lamasam bo'lmaydi. Zarur bo'lgani uchun shundan shu yoqqa keldim. Bir amallab bera qol. Ozgina yig'ib qo'yganim bor. O'shani beraman. Lekin bir oyga qoldirmay qaytarib berasiz. Tezroq imoratni bo'yoqdan chiqarib olmasam bo'lmaydi. Bolalarimning bo'yi yetib qoldi. Harakatimni boshlashim kerak. Singil opasiga yig'ib qo'ygan pulini berib yubordi. Bor bo'lsa, jigar-jigardan pulini ayarmidi. O'lmagur shu narsaning kelishi qiyin u, ketishi oson-da. Pul qo'lning kiri deb shunga aytsalar kerak. Gohida shu kir qadri insonnikidan baland bo'lib ketganiga achinadi kishi. Shu qog'ozni deb insonlar lafzlaridan qaytganiga, g'ururini toptaganiga eziladi kishi. Oradan 2-3 oylar o'tdi. Bir yumush bilan tog'asining uyiga kirgan onasiga hamroh bo'lgan Nozima xolasining qilig'idan yoqa ushladi. Burchakda turgan kattagina tugunni ko'rgan Nazira opa yangasi Mukarramdan qiziqib so'radi. Kelinoyi, ana u tugundagi nima? Esimdan chiqib qolmasin deb ko'rinarli joyga qo'ygandim. Bu sizga atalgan ekan. Iye, kimdan qachon shuncha muruvvat bo'la qoldi? Bu saxovatni ko'rsatishga kim jur'at topdi?
qaynisingil kula-kula hazil aralash kinoya qildi. Ana shu chaqishingiz qolmadi-qolmadi-da, opangiz sizga tashlab ketdilar. Dalasiga bora olmadim, kelib qolsa berib yuborarsiz deb tayinlagandilar.